Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada Sıdıka Corozi, Washington'dan sözleyimiz. Bugünkü islağa 2023 yıl 10. ayının 29. günü haftaga yakşembe vatandaş. Bugünkü vaziyet doğrusida gap qilsak, masalan hozir Amerika ovozini xabar qilishiga qaraganda Qatar davlatida İsrailiya bilan Hamasning tinchlik suhbati boshlandi. Buningga Qatar davlati riyosatchi bo'lib o'tirib chiqdi. Undan keyin biz sizlarga so'zlab kelayotgan simvollik ko'rinishga ega o'rin yoki joy yoki rayon yoki bir orol deb qaragan Maltada Ukrayna qo'shilgan tinchlik musobaqasi to'g'risida yoki Ukraynaning qo'llashi bilan, ma'qul deyishi bilan boshlangan tinchlik suhbati nurg'un davlatlar Maltada Ukrayna tinchlik suhbatini boshildi vatandosh. Bularning natijasi qanday bo'ldi? Endi oldimizdagi ishlar hozir yangi yilga o'zgarish harfsi 5 oy qoldi hisobda vatandosh. Yangi vaziyatning yuzlanishi hozirgi dunyoning negizlik masalasi mu İsrail Hamas to'qinishi, Ukraina Rossiya urushi, mushu vaziyat vatandoshim shundoq paytda keyingi taqdir bu aylarning qanday bo'ldi uni oldimizda ko'ramiz. Dal shundoq paytda 5-10 oyning 26 kuni Jungoning diplomati Wang Yi apandining Washingtonni ziyorat qilishi. Bu ziyorat jarayonida birinchi bo'lib davlat ishlar kotibi Antony Blinken, undan keyin davlat bexatarlik komiteti yoki davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan bilan 1 soat 2 qatim suhbatlashdi. Antony Blinken bilan 6 soat 7 soatdan ortiq. Undan keyin Oqsaroyda prezident Joe Biden qabul qildi. 1 soat. Bu suratli xabarni tarqatdik deydi va Amerika ovozida bu surat yo'q. Ya men ko'rmadimmi, bilmadim vatandoshim, buni ayiraman. Amerika ovozi birinchi bo'lib tarqatish kerak edi. Masalan, prezident Joe Bidenning Wang Yi'ni qabul qilgan ko'rinishini Amerika ovozi avval birinchi bo'lib tarqatish kerak edi. Yo'q, u surat. Ko'rishdi deyli. Endi gap nimada desangiz hozir eng muhim bir simvollik ko'rinish hisobda men shunday o'yladim. Prezident Joe Biden Wang Yi, Jungoning diplomati Wang Yi'ni Oqsaroyda qabul qilganda ko'rishganda Roosevelt nomidagi hujra yoki Roosevelt nomidagi ishxonada ko'rishibdi vatandosh. Bu odatda prezident va prezident hukumat kabineti a'zolari va shundaqla hukumat kabineti a'zolari ichidagi muhim arboblar bilan prezident suhbatlashganda, fikrlashadigan hujra yoki ishxona degandek Roosevelt nomidagi ishxona shundoq ekan vatandosh. Bu Roosevelt 2. Dunyo urushida 16 yil prezident bo'lib saylanib turgan, 2. Dunyo urushi masalan Yevropa urushini oyoqlashtirgan va uning g'alabasini qo'lga keltirgan. Masalan, Yevropada faşizm Germaniyasini mag'lub qilib, ochiqroq aytganda butun Yevropani ondan Hitler Germaniyasining qirg'inchiligiga uchragan, Jewishlarni qutuldirgan prezident. Uningdagi Ulug' okeanda Yaponiyaga qarshi urush qilib, shiddatli urush. Bu urush orqali Jungoni ozod qilgan, Yaponiyaning tajovuzidan Tayvanni ozod qilgan, Yaponiyaning mustamlikasidan va bugungi Sharq Janub Osiyo davlatlari hammani bugünkidek mustaqil o'rin, mustaqil davlat, mustaqil diplomatiya, mustaqil yashash sharoitini ega qilgan birdan-bir Amerika Qo'shma Shtatlarining urush davridagi prezidenti. Endi hozir shu yerda, masalan shu ishxonada
Prezident nima Wang Yini, Jungo diplomati Wang Yini qabul qilibdi vatandoshim. Bu ishxonaning simvolik ma'nosini tahlil qilaylik desak, cho'nqurlab. Hozircha vaqt emas. Biroq bu ishxona Uyg'urlar uchun aytganda bir tarafdan aytganda Uyg'urlar uchun umidning cherig'i yiqildi desangiz bo'ldi. Ikkinchi bir tarafdan aytganda Uyg'urlar uchun bu ishxonada Jungoning diplomati Wang Yini qabul qilish bu bir bizga Uyg'urlarga nisbatan yaxshi signal emas vatandoshim. Bunun sebebi nima desangiz, biz boshda aytdik, Ikkinchi dunyo urushining qahramoni, dunyoviy qahramon prezident Roosevelt shu vaqtda urushga rahbarlik qildi, urush qo'mondonlik qildi, shundaqla Rossiya Jungo Rossiya, Rossiya Amerika Jungo o'ttirisidagi 3 davlat. Mush 3 davlat qo'shimcha Angliya 4 davlat o'ttirisidagi 20-asrning 40-yillardagi Amerika Qo'shma Shtatlarining tashqi siyosiy va tashqi siyosiy munosabatlik diplomatiya siyosatiga Roosevelt bu marhum prezident rahbarlik qilgan edi vatandosh. Gapni ochig'ini aytsam, Yalta yig'ini Roosevelt rahbarligida ochildi. Moskva shartnomasi Roosevelt rahbarligida imzolandi. Qahira yig'ini, Tehron yig'ini Roosevelt rahbarligida ochildi vatandosh. Endi kelib biz orada 70 yil, 60 yil yoki 50 yil o'tgandan keyingi bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti George W. Bush 2005-yili 5-oyning 6-kuni Latviyaning Riga shahrida Ikkinchi dunyo urushining 50 yilligini xotirlash kunida shundoq dedi. Yalta konferensiyaki Yalta yig'ini tarixdagi eng zo'r xatolik edi. Biz mush jarayonlarni to'liq yuz bilan sizlarga so'zlab tugatmadik. O hozir mumkinlikning ichida turayotgan gaplar bu so'zlar. Bugun ham tuyuqsiz ma'mushga gapni qilishga to'g'ri keldi. Sababi vatandoshim, bu qatam prezidentimiz Joe Biden hozir Jungoning diplomati Wang Yini Roosevelt nomidagi hujrada qabul qilibdi. Qabul qilganda xuddi 6-oyning 18-kuni Beijingda rais Xi Jinping Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishlar kotibi Antony Blinkenni qabul qilgandek. Masalan, o'ng tarafda Antony Blinken boshchiligidagi Amerika vakillar umiga, sol tarafda Jungoning amaldorlari o'tirdagi o'rindiqning u beshidagi stalning u chekkisida rais Xi Jinping. Bu qatam ham xuddi shunday prezident Joe Biden shunday o'ltiribdimish. İki tarafda bir taraf Amerika amaldorlari, bir taraf Jungoning amaldorlari. Bu resimni men ko'rmadim, bilmadim. Sababi nima? Amerika ovozi bermayotdi. Buni tushunmadim. Ya ba'dimi men ko'rmadim, bilmadim vatandosh. Hozir Xitoy matbuotlarini vatandosh Jungoning vatanida tarqitib qo'yibdi buni. Bu resimni endi shunda aytganda, men sizga aytganda hozir Roosevelt ishxonasida, hujrasida qabul qilganligi biz uchun, Uyg'urlar uchun bir nuqtani aytganda bir umid. Tushundingizmi vatandoshim? Yana bir nuqtani aytganda bu Uyg'urlar uchun xatarlik bir ish vatandoshim. Chunki biz dedik, bu yil 18-kuni Beijingda Rossiyaning prezidenti Vladimir Putin bilan rais Xi Jinping ko'rishdi. 3 soat maxfiy suhbatlashdi. Dal shu kuni 18-kuni Birlashgan Davlatlar Tashkilotida 51 davlat, Amerika Qo'shma Shtatlari, yana boshqa Isroiliya, Ukraina, Angliya qatorliq 51 davlat imzo qo'ydi. Bu bizning umidimiz, Uyg'urning umidi, Uyg'urni qo'llashning eng yuqori cheki desangiz bo'ladi vatandosh. Uyg'urni qo'llashning eng yuqori cheki. Chunki bu siyosiy sohasiga kirib qolgan odam to'lisi gumonxo'r bo'ladi ekan vatandosh. İnsanda acizda, insanu aciz bende vatandosh. Endi shundoq 18-kuni shu yig'in ochildi. 18-kuni Beijingda Vladimir Putin bilan rais Xi Jinping prezident ikkisining maxfiy suhbati.
Birleşken Devletler Teşkilatı'nda Uygur doğrusu 50'lik bir devlet faaliyet hareket kılıvatqanda Prezident Vladimir Putin bilen Reis Xi Jinping Uygur doğrusu sözleşmesligi yoki söhbetiga Uygur meselesini elip kirmesligi mutlak mümkün emas. Men şu vaqt dedim, bular Uygur doğrusu to'xtaldi dedim vatandaşım. Bugün mü şunda? Şuna qarayman, şu kütülüşte, şu to'xtalishda nime değil de ihtimal Wang Yi efendi bu qatim kelib Amerika Qo'shma Shtatlarining siyosiy yo'llariga dokolat qildi desam mi bo'ladi? Shunday bo'ladi. Vatandaşım dokolat qildi. Chunki men boshdan oxirida o'taman Uyg'uriston masalasi Rossiya bilan Jungo o'rtasidagi masala deb kelyapman vatandaşım. Ondan burungi so'zlarni sizlarga so'zlab bo'ldik. Voqealarni ko'rib bo'ldinglar, harakatlarni ko'rib bo'ldinglar, bo'lgan ishlarni hammasini birlashtirib, bir liniya, bir siziq ichida elib kelsanglar shunda. Endi Prezident Joe Biden Roosevelt hujrasida Oqsaroyning yoki Roosevelt ishxonasida Jungoning diplomati Wang Yini qabul qildi. Mushu narsadan ikki xil xulosa, biri umidlik bir jarayonda Amerika Qo'shma Shtatlarining hozirgi navbatdagi tashqi siyosatiga ishinib turib, Prezident Joe Biden hukumatining davlat ishlar kotibi Antony Blinkenning siyosat va tashqi siyosat faoliyatlarida oxir xulosa degandek ishinib umidvor bo'lishga haqqim bor vatandoshim, umidvor bo'lishga haqqim bor. Biroq hozir Jungoning kayniga dajabelishi, suhbatga yaqin kelmasligi, suhbatga yaqin kelsa masala hal qilishga qo'l solmasligi, ya bunda aytgan vaqtda mutahamlik qilishidan iborat bu oriq ko'rinish. Ondan hozir butun dunyoga vaziyat sifatida besib kelayotgan Isroiliya Hamas to'qinishi, Ukraina Rossiya to'qinishi bu vaziyatning hozir kun tartibga qo'yilishi yoki birinchi o'ringa chiqishidan iborat. Mushu oriq ko'rinishlarni o'ylashganda, masalan, O'rta Sharq masalasida, mayli Ukraina masalasida Jungoning tutgan pozitsiyasini ko'rdik vatandoshim. Endi Amerika Qo'shma Shtatlari Jungoning pozitsiyasini butunlay ko'rib bo'ldi. Ya'ni uning qo'lidan nima yaxshilik keladiganligini men o'ylayman, Amerika Qo'shma Shtatlari endi o'ylamasa kerak undaq taraflarni. O'ylamasa kerak vatandoshim. Chunki 5-dan o'tdi, oldidan o'tdi. Jungo Rossiya maydonida, Rossiya Ukraina urushida bizning maydonni to'di. Ayblimidi? Rossiyani ayblimidi? Jungo Isroiliya Hamas to'qinishida Hamasni ayblimidi vatandosh? Nuqta shu, yana qanday harakat yoki dunyoga foydali yoki Amerikaga foydali qilishi mumkin Jungo? Bu bir ehtimollik ichidagi ish. Vatandaşım. Endi oldimizda 11-oyning 9-10 kunlari San Fransisko Osiyoda cho'kkan iqtisodiy hamkorlik yig'ini ochiladi ekan vatandosh. Hozir bu masalaga Amerika Qo'shma Shtatlari taklif qildi. Reis Xi Jinping kelishi kerak. Masalan, diplomat Wang Yi shundoq dediki, ham shundoq deyildiki, bu kishining bu qatimqi ziyoratida Prezident Joe Biden bilan Reis Xi Jinpingning San Fransisko yig'ini mezgilida uchrashadiganligi, suhbatlashadiganligi va buningga yo'l tuzlaydiganligi to'g'risida xabarlar to'rbatlarda hamiyat o'tirg'i chiqdi vatandosh. Biroq sizlarga mushiliksan so'zlayotgan mushi paytgacha, masalan, 28-soatning oxirlashtirdi Wang Yi Washington ziyoratini. Lekin hozirgacha endi bu qaytib borgandagi ifoda bildiramdi. Uni uqmaymiz. Jungo hukumati, Jungoning tashqi ishlar ministrligi bu to'g'rida bayonot yoki bu to'g'rida xabar, axborot e'lon qilib, Reis Xi Jinping San Fransisko yig'iniga qatnashadi. Yig'in mezgilida Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden bilan suhbatlashadi, ko'rishadi deydigan mushunda xabar Beijing tarafdan yoki tashqi ishlar ministrligidan o'tirg'i chiqmadi. Endi hozir tahlilchilar, masalan, Amerikaning mutaxassislari, olimlari tahlil qilib, shunday xulosa qilishdiki, bu qatim
Agar şundaq görüşüş, söhbətləşiş yüz bergendimi, çoğ işni hal kılanmaydı, hal bolmaydı. Mesela her iki devlet rehberleri hazırkı real ahvalda ortak menfaatini közde tutup bir yere kelişi mümkün. Bu yüzeki qaramakı münasibetini yaxşılığında görünüşü mümkün. Ameliyatı çünkü Amerika rehberleri herkes münasibetini yaxşılaşını arzu kılmaydı. Yaki bunun yakın kelmeydi degan xulosin chiqarishda bugungi hisobda vatandaş biz tuganda shu tuvanda shu leksiyalarni sizlarga yetkazamiz. Ma bugungi vaziyat to'g'risidagi tahlilimiz vatandoshim